Sufizm va tasavvuf haqida turli adabiyotlarda turlicha ma'lumotlarni o'qiymiz. Ba'zilar buni islomga yot deydilar. Ba'zilar esa islomning bir qismi degan nuqtai nazardan yondashadilar. Savol shuki, sufizm va tasavvufga islomning munosabati qanday? Bugungi kunda bizning millatdoshlarimiz, vatandoshlarimiz mu'min musulmon erkak ayollardan tez-tez takror-takror so'ralib turadigan savollardan biri. Chunki hozirgi kunda mana shu sufichilik, tasavvufni o'ziga lozim tutgan vatandoshlarimiz, millatdoshlarimiz, dindoshlarimiz bor. Ko'pchilikka tasavvufning haqiqatini, sufichilikning haqiqatini bayon qilib berish nihoyatda oz. Ana shu ma'noda ko'pchilikda har xil ko'rgan, eshitgan, bilgan narsalarini tufayli yig'ilib qolgan savollar ham ko'p. Bu yerda umuman savol sufichilik nima bunga ergashish mumkinmi deyilyapti. Lekin voqelikda o'sha sufiman deb yurgan odamlarni aytayotgan gaplaridan, qilayotgan amallaridan kelib chiqayotgan savollar ham nihoyatda ko'p. Ana shu ma'noni xalqimizga tushuntirish, bu narsani haqiqatini millatdoshlarimizga ochiq-oydin bayon qilib berish nihoyatda zarur. Bunga men bir necha marta kishilardan tushgan savollarda, yig'inlarda, boshqa yerlarda qisqaroq javob berishga harakat qildim. Keyin vaziyatni chuqur o'rgangandan so'ng har tarafdagi kishilar bilan, jumladan shu sufichilikni o'ziga ravo ko'rgan kishilar bilan bo'lgan suhbatlar, oddiy musulmonlar, ilmli kishilar, mullalar, boshqalar bilan bo'lgan suhbatlardan so'ng tasavvuf haqida tasavvur degan bir kitobni yozdim. Bu kitobni yozib bitirilganiga ham anchagina muddat bo'ldi. Lekin hozirgi mana shu so'zlarni aytayotgan lahzalarimizgacha bu kitobni chop ettirish uchun rasmiy ruxsat olish imkonimiz bo'lmay turibdi. Va'da bor, agar o'sha ruxsat bo'lib bu kitobni chop qilib qolsak, inshaalloh bu ma'nodagi savollarni ba'zi birlariga qo'ldan kelganicha javoblarni o'qishingiz, o'sha narsalarni haqiqatini tushunib olishingiz imkoni bo'ladi. Ammo hozir bu yerda sufizm nima va bunga ergashish mumkinmi degan savolga qisqachagina javob berishga harakat qilamiz. Sufichilik yoki tasavvuf haqida kishilarni juda ko'p gap-so'zlari bor. Hozirgi kundagi nuqtai nazardan qarasak, ba'zi bir toifalar bu tasavvuf yo'q narsa, buniga yurgan odam islomdan yiroqlashgan bo'ladi va shunga o'xshash gaplarni aytayotganlar ham bor. Aksinchasiga, agar sufi bo'lmasa, musulmonchiligi ham yo'q, tasavvufga yurmagan odamni namozi ham qabul emas deyotgan kishilar ham bor. Lekin haqiqiy ilmiy javob shuki, sufichilik islomdagi ruhiy tarbiyadir. Ana shu narsani biz yaxshi tushunishimiz kerak. Buni hujjat dalili sifatida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning mashhur hadislari bor. Bu hadisni muhaddis ulamolarimiz Jabroil alayhissalom hadisi deydilar. Hadisni ma'nosini qisqacharoq aytib o'tadigan bo'lsak, shuki bir kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan ilmiy majlis qurib o'tirgan edilar. Huzurlariga oppoq kiyingan, soch-soqollari qop-qora bir kishi kirib keldi. U kishini hech kim tanimaydi, mutlaqo notanish odam, lekin afti angoradan, kiyim-kechagidan safarning alomati ham yo'q. Ya'ni uzoq safar yurib, chang bosib, horib, charchab kelgan odamga o'xshamaydi. Haligi odam majlisga kirdi-da, to'g'ri yurib kelib, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning qarshilariga tizzalarini, u zotning tizzalariga tegizib o'tirdi. Keyin savol bera boshladi. Savollarini, demak, birida aytdiki, "Menga iymonning xabarini bering." dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom,
İmanını La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deb iman keltirishing. Allohning kitoblariga, rasullariga, qiyomat kuniga, yaxshi yomon qadar Allohdan ekanligiga iman keltirishing degan ma'nodagi javobni berdilar. Shunda haligi kishi to'g'ri aytdingiz dedi. O'tirgan odamlar hammalari hayron qolishdi. Bu qandoq odam o'zi? Payg'ambar alayhissalomga savol beradi-da, javobni eshitgandan keyin yana to'g'ri deb tasdiqlab ham qo'yadi deyishdi. Shunda haligi odam ikkinchi savolni berdi. Menga islom haqida xabar bering, dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb iymon keltirishing, namoz o'qishing, roza tutishing, zakot berishing va haj qilishing dedilar. Haligi odam yana to'g'ri dedi. Uchinchi savolni berdi. Menga ihson haqida xabar bering. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom Allohga xuddi u zotni ko'rib turganingdek ibodat qilmoqing. Agar ko'rib turadigan holga tusha olmasang, u zot seni ko'rib turganidek ibodat qilmoqing dedilar. Xuddi mana shu ma'no, ya'ni Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish. Unga qodir bo'lmasa, Alloh meni ko'rib turibdi degan e'tiqod bilan ibodat qilish ruhiy tarbiya, tasavvufga ishorat bo'ladi. Tasavvuf mana shu ma'noda islomdagi ruhiy tarbiya ma'nosida islomning 3dan 1 qismi sifatida ulug' mashoyixlar, katta allomalar tomonidan tanilgan butun islom ummati demak tan olgan bir haqiqat bo'ladi. Faqat bu yerda tortishuv tasavvuf degan nomni ishlatish ma'nosida bo'lishi mumkin xolos. Lekin haqiqat ma'nosida, ruhiy tarbiya ma'nosida ixtilof bo'lishi mumkin emas. Haqiqiy tasavvuf mashoyixlari ana shunga amal qilishgan. Shuning uchun mana ibodatni oladigan bo'lsak, ko'proq xalqqa tushuntirishni aytiladi. Namozni yoki namoz doimiy takrorlanib turadigan, bir kunda alal aqal 5 marta o'qiladigan, ado etiladigan ibodat bo'lganligi uchun mana namozni tahoratini oladigan bo'lsak, fiqh ilmi, shariat, ya'niki islom ma'nosi bu tahoratni, demak, qo'lni suv bilan yuvmoqlik, chiqanoqlarigacha hech qayeriga suv yetmasdan qolmasligi kerakligi, bir marta yuvish farz, 3 marta yuvish sunnat ekanligi, yuzni ham yuvish, yuz qayerdan qayergacha yuz hisoblanishi, oyoq yuvish va boshqa ma'nolarni, demak, shundan bir sirtqi badanga tegishlik, jismga tegishli joylarini tushuntiradi tahoratni. Ana tasavvuf endi buni qalbga tegishlik, ruhiy ma'nolarini tushuntiradi. Xuddi yuqorida aytib o'tirganidek, tahorat qilganda qalbingni bir joyga qo'y. Allohning oldiga boryapman degan niyatda bo'l. Bismilloh deb suv olib, qo'lingni yuvganingda qo'lingdagi gunohlar tuqurganligini tasavvur qil. Hatto tirnog'ingni ostidagilari ham to'kilayotganligini xayolingga keltir kabi tushunchalarni bayon qilinadi. Ana o'sha ibodatni, bir shar'iy ishni qilayotganda qalbni qandoq tutish kerakligini o'rgatadi. Tasavvuf undan so'ng odob, axloq ma'nolariga alohida e'tibor beradi. Har bir narsani odobini, madaniyatini, axloqini chiroyli, go'zal ado etish, qalban, ruhan his qilgan holda xushu huzur bilan ado etish ma'nolarini o'rgatadi. Shuningdek, tasavvuf kishilar bilan, tabiat bilan, atrof-muhit bilan bo'lgan muomalada ham odob, axloq lozim ekanligini alohida ko'rsatib o'tadi. Shu ma'noda tarbiyalarni beradi. Ana o'sha ma'nolarni, ruhiy tarbiya ma'nolarini yaxshi o'zlashtirgan ulamolar, mashoyixlar bo'ladi, tasavvuf so'fulari, ya'niki shayxlari bo'ladi. Kishilarni ana shu ma'noda tarbiyalashga o'tadi. Har bir ilmni, fiqh ilmi, tafsir ilmi, hadis ilmi o'zini istilohlari bo'lgani kabi tasavvuf ilmini ham o'z istilohlari bor.
Misal üçün, fiqhda ders beruvchi kishini mudarris yoki ustoz deyilsa, ruhiy tarbiyada ustozlik vazifasini bajaruvchi kishini shayx deyiladi. Bizda farsçadan olib pir deyish ham odat tusiga kirgan. Ana fiqhda ders oluvchi o'quvchini shogird deyiladigan bo'lsa, tasavvufda murid deyiladi. Shunga o'xshash bir qancha tushunchalari bor. Lekin hammasi insonni, mu'min musulmon shaxsni ruhiy tarbiyasiga qaratilgan narsalar hisoblanadi. Mana shu ma'noda, demak, biz tushunishimiz kerak. Oddiy bir tushuncha sifatida aytadigan bo'lsak, bizning yurtimizda keng tarqalgan har bir farz namozni sunnatlari bilan o'qib bo'lgandan keyin o'tirib 33 marta subhanalloh Alhamdulillah, Allahu Akbar deb aytib, oxirida demak oyatlar kursini o'qib duo qilib qo'yamiz. Mana shu so'pichilikni bir ko'rinish. Mana shuni ilmiy kitoblarimizda so'pichilik xatmi deyiladi. Namozni o'qib bo'lgandan keyin tugatishda bir oz Allohni qo'shimcha ma'noda zikr qilib qo'yish ma'nolari bor. Ana o'sha ham so'pichilikni, tasavvufni, ruhiy tarbiyani, qalbni poklashni bir yo'li hisoblanadi. Ruhiy tarbiya mu'min musulmon bandani ruhini tarbiyalab, qalbini poklab, u qalbda Allohning muhabbatidan boshqa narsaning muhabbatiga joy qolmasligi uchun harakat qilishdir. Faqat Allohning muhabbati bo'ladi. Allohning aytganini qilish u qaytarganidan qaytish ma'nolarini o'ziga, demak, joy qilish holatlari bo'ladi. Ana shu tasavvuf bunga ergashish mumkinmi deganda, ergashish albatta lozim, lobud, kerak, mumkin, lekin tushungan holda, bilgan odamdan, Qur'on va sunnatni bilgan odamdan, yaxshi bir tarbiya ko'rgan odamdan o'rganib borilsa yaxshi bo'ladi.